bugungi darsimiz orqali o'zgaruvchilarni o'z ichiga olgan sodda ifodalarning yozilishi mavzusiga doir bir qancha misol va masalalarni ishlab ko'ramiz buning uchun hanikadmi platformasidagi masalalardan foydalanamiz demak birinchisi o'n bir va w ning ko'paytirmasi uchun ifoda yozing demak o'n bir va w ning ko'paytmasi mana bu yerda qo'shish ayirish ko'paytirish hamda bo'lish amallari turibdi demak o'n bir hamda w ning ko'paytmasi bu bizda o'n bir ko'paytirilgan dw bo'ladi tekshirib ko'ramiz ajoyib keling keyingisini ham ishlab olamiz d va 9 ning yig'indisi uchun ifoda yozing d va 9 ning yig'indisi degani d ga 9 ni qo'shish kerak degani demak d de qo'shilgan to'qqiz boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak d va 9 ning yig'indisi buni ham tekshirib ko'ramiz yana to'g'ri keyingisi p va to'rt orasidagi farq uchun ifoda yozing biz ikki son orasidagi farqni topmoqchi bo'lsak ularni bir biridan ayirishimiz kerak bo'ladi demak p va to'rt orasidagi farq deyilganda p ayirilgan to'rtni nazarda tutamiz ya'ni P pdan to'rtni ayirib tashlasangiz va to'rt orasidagi farqni topib olgan bo'lasiz tekshirib ko'ramiz bu ham to'g'ri yana to'rtta qoldi ishlab olamiz to'qqiz va s ning bo'linmasi uchun ifoda yozing to'qqiz va s ning bo'linmasi degani to'qqiz bo'lingan s degani yozib oladigan bo'lsak Qız. mana bu bo'lish belgisini yozamiz hamda to'qqiz bo'lingan s buni ham tekshirib olamiz endi keling keyingi savolni ham ishlab ko'ramiz sakkiz marta x uchun ifoda yozing sakkiz marta x degani x ni o'ziga o'zini sakkiz marta qo'shamiz degani hisoblanadi boshqacharoq qı qilib aytadigan bo'lsak sakkiz ko'paytirilgan x biz buni shunchaki 8 x ko'rinishida yozishimiz ham mumkin ya'ni ko'paytirish belgisini yozmasak ham bo'ladi qachonki siz ko'paytirilgan x ni ko'rsangiz mana shuni shunchaki 8 x tarzida yozib olishingiz mumkin bo'ladi tekshirib ko'ramiz bunisi ham to'g'ri keling keyingisini ham birgalikda ishlab olamiz uchga oshgan f uchun ifoda yozing demak f uchga oshmoqda bu degani f uchga ko'paymoqda degani shu sababdan biz f fga uchni qo'shishimiz kerak bo'ladi f qo'shilgan uch tekshirib ko'ramiz to'ppa to'g'ri va oxirgisini ham birgalikda ishlab olamiz 6 va k orasidagi farq uchun ifoda yozing avvalroq aytib o'tganimdek orasidagi farq deganimizda ayirishni nazarda tutamiz demak bu bizda 6 ayirilgan k bo'ladi tekshirib olamiz juda yaxshi Va siz bilan barcha masalalarni ishlab oldik umid qilamizki mavzu sizga tushunarli bo'ldi